Assalomu alaykum. Efirda Millar posta dasturi. Endilikda Millar posta dasturi har shanba 20 dan boshlab ertalabki 8 ga qadar 12 soat davomida navbatchilikda bo'ladi. Sizlarga ushbu navbatchilik vaqtida bo'lib o'tadigan eng qaynoq kutilmagan voqealarni taqdim etishga harakat qilamiz. Bizning bugungi ilk manzilimiz Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi. Xo'sh, bugungi navbatchiligimiz qanday o'tadi? Jarayonlarni biz bilan birgalikda kuzating. Hozirgina shifoxonaga avtohalokatda jabrlangan bemorni olib kelishdi. Ko'rinishlaridan ahvollari juda ham og'irga o'xshayapti. Bu haqida to'liq shifokordan hozir ma'lumot bilib olamiz. Hozir barcha mutaxassislar tomonidan ko'rildi. Bemorda travmatologik jihatdan bosh miya yopiq jarohati, kompyuter tomografiya qilinadi. Shundan keyin qaysi yo'nalish bo'yicha bemorda jarohat topilsa, shu mutaxassis doimiy shug'ullanadi shu bemorda. Soat millari 20 yo 52 ni ko'rsatayapti. Hozirgina daraxtdan yiqilib tushganligi aytilayotgan bemorni shifoxonaga olib kelishdi. Hozir ularni ichkariga olib kirib ketishdi. Hol ahvollaridan birgalikda xabar olamiz. Ushbu bemorimiz tunni qorong'i qismida alkogol mastlik holatida daraxtga chiqib meva termoqchi bo'lgan vaqtida yiqilib jarohat olgan. Bemorda o'ng son suyagi ko'zlararo yopiq sinish holati kuzatildi. Bemorga kalta etkichi gyratator bilan gips bog'lam qo'yildi. Ketdik, hozirgina bemor olib kelindi. Tez yordam mashinasida aytishlariga qaraganda bemorni qo'li qon bo'lib yotibdi, hattoki hushidan ham ketib qolgan. Hozir uni holidan xabar olamiz. Qo'llarni pichoqda kesib olganlar, yuzaki jarohat. Hozir olib kirdik. Baholasa birlamchi xirurgik ishlov berib, tikib chiqiladi. Chiqqandan keyin kerakli tavsiyalar beriladi. Oshxonada ovqat qilayotib qo'lini kesib olgan ushbu bemor ham o'z sog'lig'iga e'tiborsizlik qilgani uchun oqibati mana shunday yakunlandi. Ayni damda biz toksikologiya bo'limiga yetib keldik. Bizga hozirgina xabar berishlaricha bu yerga 7-8 yoshdagi o'ta og'ir ahvoldagi bolani olib kelishibdi. Hozir ichkariga kirib uning ahvolini bilishga harakat qilamiz. Bizga hozir mana 8 yosh atrofidagi o'ta og'ir ahvolda bolani olib kelishdi. Bu bola uyda qaroz qolganda hasharotlar qarshi ishlatilgan dorini ichib yuborgan. Bu bolaga birinchi tezkor yordam ko'rsatdik. Kerakli hamma tekshiruvlardan o'tkazildi. Birinchi yordam ko'rsatildi, davom etyapti. Hozirgi vaqtda bolaning ahvoli o'ta og'ir. Nafas yetishmovchilik kuchayganligi bor sababli bemorda apparatga ulandik, ya'ni sun'iy nafas olish apparati ulangan. Endi ota-onalarga iltimos qilamiz, yosh bolalar esa hushyorroq bo'lib qarab turishni iltimos qilamiz, chunki bizning praktikamizga bunaqa bolalar juda ko'p keladi, qaroz qoladi, boshqa xil dorilar ichib, ehtiyotsiz chirqirab yig'layotgan qizaloq ota-onasining e'tiborsizligi sabab noma'lum dorini ichib yuborgan. Shifokorlar hozirda unga tibbiy yordam ko'rsatishga harakat qilishmoqda. Yosh bola kelgan, dori ichib qo'ygan. Nima doriligini uydagilar ham bilmaydi, lekin bemorda klinik belgilar bo'lgani uchun birinchi yordam oshqozon yuvilyapti. Tozalovchi klizma qilinadi. Kuzatuvda bo'ladi, holatiga qarab.
Tun yarmidan oshdi. Ko'rib turganingizdek, shifoxonaga bemorlar kelishda davom etyapti. Buni baqir chaqirlardan ham sezishingiz mumkin. Shifokorlarga esa bir soniya ham dam yo'q ekan. Tunning qoq yarmida ayanchli yo'l transport hodisasida jabrlangan bemorlarni shifoxonaga olib kelishdi. Shifokorlar tezkorlik bilan bemorlarga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatishdi. Soat minlari tungi 3 ga yaqinlashib qoldi, lekin tez yordam mashinalari shifoxonaga kelishda davom etyapti. Navbatchiligimiz vaqtida shifoxonaga turli kasalliklar bilan bemorlar olib kelindi. Ularning ichida esa eng ko'pi avtohalokatda jabrlanganlar, qon bosimining ko'tarilishi va yurak xuruji xastaliklari bilan og'riganlar hamda bezorilar qo'lida kaltaklanganlar bo'ldi. Millat posta dasturi ijodkorlari aynan mana shu shifoxonada shifokorlar bilan birgalikda kerak bo'lsa yelkama yelka jarayonlarga 12 soat davomida birgalikda guvoh bo'ldik. Dasturimizning keyingi sonlarida qaynoq hududlarda navbatchilikda ko'rishguncha deb qolamiz.